Qani edi pardalarimni oldin shunaqa usulda yuvishni bilganimda, hozir pardalarim bundan-da oppoq turgan bo'lardi. Hech kim yoqilgani uchun pardalarimiz birpasda uniqib, shunaqa rang bo'lib ketgan. To'g'risini aytsam, o'zi bu oppoq bo'lmagan parda, o'zi shunaqa mutniy rang. Issiq kunlar boshlanishi yaxshi, lekin quyosh chiqqan paytda pardalarimizni kiri bilinib qolsa yomonda. Hamma pardalarni mashina qilib yechib oldim, keyin vannaga solib qarasam, kirlarni qaranglar, qizlar, o'zim uyalib ketdim to'g'risi. Keyin ustidan akvamarin bu yoqda qaynatib qo'ygan suvlarimdan ikkita qozonni soldim. Bir amallab qo'lim bilan kirlarini chiqarishga harakat qildim, lekin kuchim yetmadi. Shuning uchun oyog'im bilan hamma pardalarni ezib tashladim. Lekin shunaqa zo'r kirlari chiqdi, qizlar qaranglar, top-toza bo'ldi. Keyin kir mashinaga aylantirib oldim, delikatniy rejimiga qo'yib, 1 soatdan aylantirdim, keyin bo'lsa yana 30 minutga aylantirib bordim. Xullas, shunaqa qilib chiroyli qilib yoyib qo'ydim. Akvamaringa rahmat. Shunaqa pardalarimni yaltirlatib qo'ydi. Jiddayam o'zim xursand bo'lib ketdim ko'rib. Hidlarga vafsha gap bo'lishi mumkin emas. Oddiygina parishokda yuvdim qizlar. Ha, aytgancha pardalarimni namligicha yoyganim uchun dazmol qilishimga ham hojat qolmadi. O'zi tekis bo'lib yoyildi. Albatta siz ham xuddi shu yo'l bilan pardalaringizni yuvib ko'ring va natijasini kommentariyada kutaman.